Obunachilar, sizlar bilan men Mustafa va Abdurahmon. Bugungi videomiz juda ham ajoyib bo'ladi. Mustafa, salomlash hamma bilan. Salom do'stlar. Bugun biz videoni chiqarishimiz kerak. Oxirgi kun bugun, ertaga ham olishimiz kerak. Shuning uchun qishloqlarda yurishimiz kerak. Zo'r qishloq ekan. Biz bu yerda mashinalarda keldik. Mashinada kelmadik. Jinnimisan? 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 A a. Urushaylik. Qanasan? Ey? Ya, yo'q. Makkaki, makkaki. Urushma. Yo'q. Hello bring. Jonim bitta oldi o'zi, Voy, mol. Voy, jinni maxluqlar keladi, qo'rqib qo'yibdi. Maxluqlar keladi, qo'rqib qo'yibdi. Qanisan? Jonimi ketdi, mol. Qanisan? Uraman. O'ldir. Joningni men ham ketkizib olay. Yo'q. Yo'q. Maki. Urushmasdan. Men dirimman, sendan tez yuraman. Urushmasdan o'ynaylik. Yugur sen ham. Maki it. Hamma o'ziga uy tanlab olmasinmi? Yoki Abdurahmon qayerga kirib ketdi? Mol, urushma. O'zi qulyapsan meni. Ay, it kirdi. Voy, ey. Och. Mayda temir bor ekan. Ketdim, o'zimga kirka yasab olib olaman. Bilaman. Bilmadim, sen o'zingga narsa topdi. Urushma. Urushimiz kelmaydan daraxt olaylik. Buyur. Kirka yasadingmi? Men endi yasayman. Bor, o'zingga daraxt tanla. Mana meniki. Hech qilmabdi-ku. Nima? Maydaladi. Menga bu. Olyapman. Menga bu. Mana Mustafa. Yerda olyapman. Mol, maki. Nimani olasan? Daraxt olyapman. Boshqa katta holini olaman. Tut. Kampot bilan ertaga ko'rishamizda. Ha, shuni aytinglar. Kommentariyaga yozinglar, like bosib obuna bo'linglar. Bunga ham YouTube kanal ochib berishim kerak. Yaqinda ochib beraman. Jite, tilga qo'lyaptim. Kampot, kampot. Kampot. Nima qilyapsan erta? Bitta. Qancha Mustafa? Ketdi yertaga. Qishloqdaman, to'xta. Verstak yasab olaylik. Joyingda turgin. Hozir Qancha aytaman. To'xta, ke. Qochma, verstak yasaylik. Qani? Aytaman. To'xta, verstak yasashni bilasanmi? Ha, bilaman. Nechta derding? Nechta bo'lsa shu. Menga bitta ber. Ma, crafting table'ni qo'yaman, birga ishlatamiz. Mana, o'zingga cho'plar yasa, darag'ingni anaqa taxtaga aylantirib o'zingga cho'plar yasa. Keyin bitta bos cho'pni, keyin kerka yasa. Cho'p ber. Cho'pim qolmadi. O'zingda bor. Taxtangni yasasang bo'ladi. Ne qilasan? Bitta bos, bitta. Taxtang tugadi. Bitta bos deganda bosish kerak-da. Ol taxtangni, pastga tush. Tush bunday. Tushdim. Ol endi, ana shundan yasab ol o'zingga kirka. Bitta manaqa yasab ol. Ko'p yasab olding. Bitta kirka chiqadi. Qani? Ya, seni yo'li bos. Mana kirka. Ne bosasan, ertaga tushib ketamiz. To'xta, verstakni olay. Bo'lmasa ish bitgan. Tush ey. Men olaman. Men. Sen oldingmi? Ha, men oldim. To'xta, tushmay tur, tushmay tur. Qisilib qolamiz. Tushmay tur. Tushma. Endi tush. Qachi. Qanday chiqamiz endi? Chiqamiz. Sen tushavergin. Ishimizni qilib olaylik. Nima, Abdurahmon? Nimaga? Yo'l ochyapsanmi? Endi sen ham qazida yerda. Sen ham qazi, o'zingga tosh ol. Qani, bismillah. To'xta, men yo'lni ochib turaman, sen qazib tur, men yo'l ochib turaman bungacha. Men yo'l ochib turaman. Mana yo'l ochdim. Nima qilyapsan? Buni aytganga kirmanglar bu. Jinni bu, jinni. Nima, men kanal ochganman. Sen ochmagansan. Men chatimga kirdi. Bu videoni o'ynagan. Men bu bilan bugun video olaman. Videosi bu eng oxirgi video. Ertaga banavilarni kompot oldini kompotga olishimiz kerak. Ertagada. Minecraftda boshlig'ini Abdurahmonga yo'q ekan. Ketgan so'nggi. Tez tez maydalar. To'g'rimi? Chiqadigan yo'q jinni. Bitta xolani ichidaman. Ket. To'xta. Qoch. Tush pastga. Maydalama. Tukurdi, maydalay. O'zingga yetarlicha kelmasdan narsa 34 ta oldim. Mana menda 38 ta. Jichcha olimi? Yo'q. Jichcha oli. Menda cho'p yo'q. Ketdim men daraxt olib kelib olay. Sen ishlab turinggacha. Menda cho'p bor, beraman. Cho'p ber. Hammasini ber. Bittan qolmasa o'zingga. Qanchani? 47 ni. Ber menga chol, ey, chol. Urmang. Ber menga, ey. Menga bolta yasab ber. Bersangmi? Cho'pni bersangmi? Tasha. Turib, bunday qilib turib tashlaydi. Cho'pni qo'lingga olma. Jinni, mana cho'pni bosib tur. Bilmaysanmi sen Minecraftni yaxshi o'ynamagan ekansan, uka? Bitta beray endi menga. Qisib tur hozir. Yasab kelay. Men ham bolta yasab kelasan. Ikkita bolta, ikkita cho'pni, ikkita qilich, ikkita pechka. Qani sani? Ikkitami? Mana senga yangi kirka yasab keldim. Ber. Sekin tashlayman, senga tezmasman so'nggi Qani? Ikkitami? Ha. Bitta tashladim jinni. Qiliching ham bor. Urushamiz, ketdik. Yo'q. Ketdik, men bilmayman, yo'q, urushamiz. Urushimmi? Yo'q. Narsalarni olsam beraman. Bo'l. Nima tez uraman, qilib. Endi o'zing kelib ol. Qaytdimi? Topdingmi meni? Yo'q. Qanisan? Qanisan sen? Xuddi ekansan, kelavermaqa. Yozuving chiqdimi, yozuving tarafga kel. Yozuving bir tarafga kel. Yozuv ko'ryapsanmi, o'qi narsa? Ha. Ke. Mana. 8. Ke. Bitta. O'zing kelib ol. Keyin yana urushamiz. Lekin men zo'rman. O'zingga bunaqa X-cha paydo qilib olsang, X-cha. Mayda-yu ko'zing qayt. Mana-yu ko'zing ko'rmay. Mana. Avval shularni hammasini. Mayda ham bor. Keyin anaqa qil. Mana cho'pingni ham qo'yib ket. Cho'p qo'yib ketdi, cho'p. Cho'p. Mana. Bo'ldi. Urushimiz endi. Nimaga? Yana ham o'lib qolaman, qach. Ketdi Ali temirlar olib. Kim birinchi olish Ali temirni? Mayda temir bor. Temirni olaylik. Hammasi keyin olaman. Ol. Sen ham ol o'zingga. Mana oldingga. Qanisan? Muncha tez maydalabsan, ey? Ma'qulla kemervon qilib qo'yganman. Bo'l tasha. Kelmaydimi? Kelmaydi. Tasha. Nima? Tasha berayotgan narsangni menga. Ko'mirmi? Ol ko'mir. Ket, rahmat. To'xta, g'o'rga kiramiz. Iya, fonar yo'q bizda. Hozir yasab beraman o'zim. Makka kel. Crafting table sendami? Ha? Crafting table hali joyda qo'yib ketdim. Yugurdik. Qorong'i tushyapti. Crafting table'ni olib tezroq g'o'rga tushishimiz kerak. Ketishimga oz qoldi. Yur. Oldingmi? Ha, oldim crafting table'ni. Tush. Ey, turdi. Charchamayman. Kim urdi? Kim urdi? Mani kim Katta urdi? olim urdi. O nima yasaysiz? Фонарик. 3, 12. Nechta fonar? Yur. Qayerqa yuraylik? O'ng tarafga yuraveramiz. Maqin. Chap tarafga deganim. Bu yerda hech nima yo'q ekan. Matga bitta qo'yib ket. Nimaga? Belgi bo'lsin. Belgi bo'lib qoladi-da. Belgi. Qani sani? Ketavermadi. Фонарик yo'q tarafga. Senga fonar yasab berardim. O'zing ko'mir olganmisan ish qilib? Yo'q. Ko'mir senga berdim. Ha. 40 ta anaqa факел yasadim. Shu nima? Vertochchi bor. Bitta temir bor ekan. Temir olamizmi? Temir birinchi olaylik. Bu, desam. O'lishamiz. Yo'l beraman-da. O'zim temirlar ishlab qo'ysam, senga mana yasab ber. Uncha tez madalasan sen. Tukurda. Qani, qani. Mattaman. Mashqimiz bo'lsin. Deymisan? Men uyim bo'lmay, ikki dunyoda ham bo'lmay bu. Makka tushmadiga, bu yerda anaqa qilgan ekan. O'zimizga yangi g'or topamiz. Mana. Ikki jinni. Ko'mir bor ekan. Ko'mir bor ekan, qochib tur. Qoch. Buzmaydi. Ko'mir rostdan. Ha, bu marta yo'l bor ekan. Fonar yo'q. Vuh! Ol, o'zingga ham факел yasab olasan. Crafting table menda. Mana. Qo'ydim. O'zingga факел yasab ol. Bitta sovetcha chiqar yo'l. Maza ya lekin. Ha, ikki marta oldim. Ha. Urding. Urding. Jonim unda bo'qigan ketdimi? Tepanda ham bor. Buni tepaga ham qara. Oson. Nima? To'xta, bitta. To'xta, факел yasa. Bitta yo'l narsa chiqadi. Yo'l narsa chiqdi. Cho'ping bor-a? Ko'mir oldingmi 14 ta? Olib qani yo'l narsa. Факеling yo'q. Almashtirib o'ynaylik. To'xtab tur. Факел topib beray. Факел. Факел yasasa bo'lmayapti. Nimagadir? Nimagadir? Mana. Ha, факел. 56 ta факел yasadim, to'g'ri? Men ham o'zimga 4 ta yasab oldim. Nima urasan? Nima urasan? Tukurdi. Taruzxonlar O'zingdan ketmagin, tushundingmi? Kuchliman. Bular, bir narsani urdim. Mana. Ko'shapalak bor ekan, qo'rqib ketdim. Bitta ko'mirlar katta olingan kerak.